Uyingizda suv bosimi pastmi? Suv bosimini ko'tarish uchun sizga Pocket H-Power'dan suv nasoslarini o'rnatishni taklif qilamiz. Ya'ni bu modellar yurtingda siz keladi, keladi, yaqinroq ko'rsatib. CPM modellari bor, ya'ni uyingizga 3 ta, 4 ta точка gacha ham yetkazib beradi. CPM 130, 146 va 550 varianti bor. Bular, ya'ni 550 vatli, 750 vatli bo'ladi. 3 ta, 4 ta, 5 ta точка ga, bu esa shu 5 ta, 6 ta точка ga yetkazib beradi. Bularga avtomatik ishlash uchun o'zini avtomatikasi bor. Mana bunaqa avtomatika bo'ladi. Buni ustiga o'rnatsangiz, o'rnatgan holatda ishlatsa bo'ladi. Suv o'chirganda to'xtab beradi. Suvni ochganingizda ishlab beradi. Agar bu nasoslarni ham quvvati past desangiz, ya'ni chuqurdan tortish kerak va ko'proq точка ga yetkazib berish kerak bo'lsa, undan ham katta variantlari bor, jet variantlari bor. Jetlar ham 750, 1,1 kilovatlik bo'ladi. Bularni yashili alyuminiy обмотка, ya'ni o'rami alyumin bo'ladi, misniki ko'k, ikkalasiga ham kafolat beramiz. Keyingi variant, bularni ham ustiga shu avtomatika o'rnatib ishlatsangiz bo'ladi. Выход i 25 talik стандартный bo'ladi. Hamma nasoslarda выход i standart 25 talik bo'ladi. Agar sizga avtomatikasi o'zida bo'lishni xohlasangiz va ixchamroq nasos qidirayotgan bo'lsangiz, siz avtomatik nasoslardan olsangiz bo'ladi. Avtomatik nasoslarda ham mis varianti bor. Mis, ya'ni сухой mis varianti, сухой защита lari bilan bor. Ikkalasi 300, 400 vatligi bor. Va undan tashqari buni без сухой защита, faqat mis обмотка ligi bor. 370, 550, 750 variantlari bor bularni ham. Katta, kichkina variantlari bor. 370, 250 сухой защита ligi bo'ladi. Va uni arzonchi varianti ham bor, без сухой защита. Kelsangiz, kafolat bilan qilib beramiz. Keyin Aujetni mana bunaqa Aujet varianti bor, ya'ni buni avtomatikasi o'zida o'rnatilgan bo'ladi. Бачок i ham bor, бачок i suv, даже suv o'chib qolgan taqdirda ham sizga бачок ida 20 litr qo'shimcha ishlab, zapasi bilan ishlab beradi va datchigi bo'ladi. O'sha давление ni ko'rsatib turishga datchigi bo'ladi mana. Бирка laridan ham ko'rib olsangiz bo'ladi. Minutiga 100 litr minutiga tortib beradi. Turdagi nasoslar bor, kelsangiz, kelishtirib, arzon narxda tanlab beramiz.